ajal bilan o'ynashyapti og'alar, bu tushunmadim bunga. Lipo ishlana deydimi? Bu lipo ishlana deydimi? Tavba qildim Bobur aka, rahmat aka, joningiz o'g'li. Tigatov, Yusuf og'a rahmat. Jasper tog'on, krasavchik Sharzod akam. Do'stlar, Sharzod akamni ham podpiska qilamiz, Saddam akamni ham. Krasavchiklarni hammasini podpiska qilamiz. Shoshmanglar, hozir ko'rsatamiz. Bunga yo'lini ko'rsatib yoringlar. Jamshid og'a, rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Akam jonim, rahmat. Akam jonim, rahmat aka, joningiz omon bo'lsin. Samarkandskiy voyn. Samarqandda nimalar ko'p, Samarqandda boylar ko'p. Samarqand polni kontrol qiladi hamma joyda. Samarkandskiy krasavchik akalarim, joningizlar sog' bo'lsin. Bolalaringizga shukr. Bos, bos yetim, bos, bos. Davay, bos. Uch battle, uch battle. Davay, go, uch battle, go, go, go onasimiz, go. Tovni soldirma, tovni soldirma. O, kuras, kuras, davrasi soldirma. Ketdik, ketdik o'g'lar, gaz. Jonlaringiz sog' bo'lsin, rahmat. Rahmat. Like bilan tabba bo'lib qoladi-ku, Osmon og'a bir podkast tutib gumbok bo'lib qoladi-ku, og'a mun turishini qarang. Yo, buni like bilan gumbok qilasizlar-ku buni, davay. Do'stlar, 3x. Do'stlar, 3x. Samarqand zela debdilar. Akajonim, O'zbekiston zela Samarqandda tan olish kerak. O'zbekistondagi eng katta-katta akalarimiz Samarqandlik. Samarqandda tug'ilgan, Samarqandda katta bo'lgan, hozirgi kunda Amerikani ham ushlab qo'ygan akalarimiz hammasi pastda 90% Samarqand bo'ladi. Samarqand, assalomu alaykum. Do'stlar, gul. Ketdi, gul, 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 gul. Do'stlar, gul. Hamma gul, o'g'alar, gul. Ketdi, gaz. Toshkentni bo'llari ham atay ato yomon emas, Toshkentnikilar ham atay yomon ko'rotoy. Bobur akam atushi, Bobur akam Namanganskiy voyen, davay. Kal brat rahmat, vay kal tog'a. Akajonim rahmat, tochi brat rahmat, Bobur akam, yo Bobur akam. Nima dedim? Nima dedim? Nima dedim? Topdi qaraylarchi, topdi. Topdi qaraylarchi, top 1da turgan bola Samarqandskiy voyin bo'ladi. Samarqandskiy o'g'on bo'ladi, krasavchik bo'ladi. Tojiki medonam degan qo'shiqsan bilasizlar, jonlaringiz sog' bo'lsin. Atushi, Uzbeki sila, Uzbeki Abu Dhabi, davay. Bobur aka, assalomu alaykum. Rahmat og'a, rahmat. Krasavchik. Просто бомба, o'g'lar. Просто бомба, давай. Do'stlar, biz 5x solamiz. Bunga 5x qo'yotmanglar. Buni yeyishga noni yo'q. Turishini qarang. O'g'il, rahmim keladi, rahmim keladi. Yeyishga noni yo'q, o'g'ilar. Buni like bilan ustidan yugurib o'tib ketamiz. Bu turishini qaranglar. Yana sakraydi. O'yla bu kuningni, o'yla. Buni yeyishga noni yo'q, gumbokdi. Do'stlar, like. Do'stlar, like. Do'stlar, like. Hamma like, o'g'ilar. Hammalar yurtkichli like bo'lsamiz o'g'lar, yurtkichli. Hamma like bo'lsamiz o'g'lar, tindirmasdan like bo'lsamiz, maksimum like bo'lsamiz, davay gaz o'g'lar. Jonlaring
Hammalaring sog' bo'lsin. Qaniydi mana bitta ikkita negativchilarimiz bor edi. Sardor u bo'ldi, Sardor bu bo'ldi. Boshiga bir og'ir kun uralmaydi. Qo'rqmang. Qo'tog'imni tagidan kelsa mana shu yerda kimdir ursa. Mana shu odamlarga qarshi kimdir ursa, qo'tog'imni tag tubidan kesib tashlayman. Qo'tog'imni ham uralmaydi. Hovliqmang. Sikib qo'ygan joyimiz bor. 5x'ini ham qo'tog'i qila olmay, uralmaydi. Qo'rqmang. Avtopilotda o'tiring. Qaniydi mana negativchilar, Sardor uyida, Sardor bu uyida bir 15 kungina efir qila olmadim, aktivim pastladi ozgina. Menga dushman bo'lganlar qaniydi mana tomosha qilib, tomosha qil, qara. Tomosha qil. Tomosha qil. Qaniydi? Mana tomosha qil. Sardor ko'rmoqchimisan? Mana ko'rib bor. Sardor bitta ko'rib bor. Mana tomosha qil, mana. 2 soat 20 minutlik efirimda 316 ming odam kirib chiqqan. Tomosha qil mana. Tomosha qil. O'tolog'im tomosha qil. Qani negativchilar, qani sizlar? Nima edi? Sardor nima bu? Ha, Sardor nima? Mana, birovni g'amini yeguncha onang nomini. Mana, ko'rib qo'y mana. Ha. Uraysan? Bunaqasi, bunaqasi 316 ming bu xo'yni. Meni bir efirimda 1 million odam kirib chiqadi. Bunaqasi faqat Sardor gangsterda bo'ladi, keyin indiski kinolarda bo'ladi. Boshqa joyda bo'lmaydi. Borib, ana efirda 1000 ta odam o'tirayotganlar bor, negativ yozasan. Qo'tog'imni qo'yib qo'yganman. Qo'tog'larimni qo'yib qo'yganman. Ularni auditoriyasiga ham, turish turmushiga ham, basharasiga ham qo'tog'imni qo'yib qo'yganman. 58 ming rekord qo'yganman. Bittasi yangilasa qo'tog'im tubidan kesaman. Qo'tog'imni yangilaydi. ISX var, bari militsiya deymiz, do'stlar. Birinchi battle berdik, birinchi battle berdik. Xo'sh. Qolani to'xtan ketpaymiz, ağaylar. Cho tame kanister ber zadanga. Birinchi shartim, ikkala qoshingni Messiga olasan. Efirda ikkala qoshingni Messiga olasan. Ikkinchi shartim, qara. Polni golli bo'lasan, polni golli bo'lasan, ikkita qo'ling bilan cho'chog'ingni yopasan. Efirda ana shunday turasan. 2 minut. Onday bo'lmaydi, bavrim. Onday bo'lmaydi. Onday shart bo'lmaydi. TikTok'a to'g'ri kelmaydi. Na lippo zadan edi deydi. Tilingga to'g'ri zadan edi. Tilingga distva qilasanmi? Tilingga distva qilasanmi? Erkaymisan? Erkaymisan? Telegram deyishtir. Mana bu yerdagi odamlar maza qilib tomosha qilish kerak. Gapimni eshitgin. Qo'lingdan kelmasa qoshingni olasan. Ichida to'g'ri kelgan shartni qilasan. Bittasi to'g'ri keladi, baribir. Polibon. Nalli boy zadanada patsatsa qilding. Erkaymisan? Erkak bu naxu. Erkak bu. Mujik, mujik. Uchinchi bo'lmasa dunyo kemisdan qoravmasa. Uchinchi shartim, hey ana tepada turgan lampochkani, lampochkani yoqib turib, turgan joyida tishlab sindirib yib qo'yasan. Tishlab sindirib yib qo'yasan, uchinchi shartim. Bos. Davom. Evet. Bo'lmaydi. Davay o'shirib, o'sa o'shirgan joyda sindirib yoqib qo'ying. Chaqib bo'lmaydi. Yo'q, yoqib tishlab sindirasan. Yoqib tishlab sindirasan, uchinchi shartim. Bajar. Men u menga netu problema. Ya mujik, mujik za slovo. Mujik so'zi bilan mujik, bilad. Haromi, davay. Давай. Алай болот, достарчы. Эч нерсе кылмайды, давай. Эч нерсе кылмайды. Эч нерсе кылмайды. Бу бир туфон, бу талагым. Осман ага, маза кылың ага жаным. Маза кылың оглом, маза кылың. Стул алып кел, стулу. Буйын котагымдан ам пас, буйын жетмеди. Эңки биз етер. Котагым чеге мал. Стул алып кел, стулчик, стулчик алып кел, стулчик. Давай. Стулчик жок эле, стулчик жок. Губернатордун кызы тизлаш. Тизлаш, аромы, тизлаш. Tasoq qil. Ye gamdon. Seni dalbab dinozavrmisan? Tezda stul olib kel, stul. Bu bo'lmaydi bu shartim. Ber, bo'latin shartni ber. Bu bo'lmaydi shartda. Tag'i shart barmi? U menga netu problema. U menga netu problema. Ber, bo'latin shart ber. Sardor, nevozmoyli shartni bering. 4-chi shartim, 4-chi shartim. Sochingni kalga olasan. Xuddi menikidek. Shashim itak jo'qqa, shashim itak jo'qqa. Davay, polni mana menikidek bo'lsin. Menikidek bo'lsin. Meni qiziqtirmaydi, davay. Mana menikidek bo'lsin. Ol. Sart variant qos tag'i. Variant qos. Shashimni olib bo'lmaydi birinchi battle'dan. Variant qos. Alam kelesi bor. Birinchi battle. Battle'lar alam, shartni qos. Menga qara. 5-chi shartim, 5-chi shartim. Unitazga borasan, unitazga. Unitazga kallangni tiqib turasan. 2 minut. Kallangni ko'tarsang, ko'tsan. 2 minut unitazga kallangni tiqib turasan. Tualetni unitazga shuni kallangni tiqib turasan.
İki mırda acı öntük durasın. Davay karım. Bizde ceri yok, ceri yok. Tuvalet bala vereme. Cer tuvalet ki kalleğini tıkıp durasın. Davay, go. Bor tizler, bor. Davay. Bunun bir yıl burun basın, toz tuvaletke tıkkanayım dostlar. Otsak kötü neyremiz bunca. Sıkı. İgelsen bu zaman tepep ketadi. Bu dünya arzimas fido bo'lishga. Bandasan urunma xudo bo'lishga. Harniki taqdirdir Allohdan bo'lak. Shohmisan tayyordir gado bo'lishga degan. Biz ustozimiz bo'ladi Muhriddin Xoliqov O'zbekiston xalq artisti onasi. Davay aro. Suv men jo'rasan. Suv men jo'rish. Davay, davay Fransuz davay. Shunga kallangni tiqib turasan, kallangni tiqib turasan. Ya, uni endi tualetning teshigi bunday kichkina haromi? Bas. Bas batl. Bu kallangni tiqmasang hisob emas. Burning bilan o'tirib nafas olasan. Telefonni ber unga, unga ber. U tippadan olsin. U tippadan olsin. Orqa kamerada. Davay. Chesni. Hasan Gumrok, o seni ham sikama, shoshmay tur. Davay, kallang tiq. Tiq. Tık karam tık. Basma. Burnini tık. Uşakka burnini tık. Burnini tık. Kurunsun Hasan kursan. Hasan kursan. Hasan kursan. Şuna yanda. Ye baş. İlk soğum ben çıkan hem şişik. Fuuu bile. Bu atır mı ne atır? Dağısın şaş. Ha? Dağısı yok. Kırık adam. Çok duruy. Kursat, kursat. Hasan oldudan ol. Hasan tık burnini. Burnini tık. Burnini tık. Başarayını tık. Stoytun beş bir neyin. Burnini tık. Ha haramı. Burnini tık diye yapma. Burnini tık. Burnini tık. Bizler. Çizli bacar. Çizli bacar haramı. Gaz, gaz. Tizlash, tizlash. Bir minut bor hali. Bir minut bor, shoshilma. Bir minut bor, tizlash. Tiq, tiq burning. Dagasi shuda endi. Gül, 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 o'g'lar gül. Vay, bilad. Gül, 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 gül. Hamma gül beramiz, o'g'lar gül beramiz, gül beramiz. Tuvalet kalla haromi. O'tik dostlar, o'tik bir botla otak ko'tdi. Nima farqi bor? Kanalizatsiya ku baribir, kanalizatsiya ku bar. Pishix, pishix, pishix. Pishix. Kanalizatsiyaga burnini tiqtirdik haromini, o'g'lar. Bu cho'chqani kanalizatsiya. Pishix, o'g'lar, pishix. Pishix. Let's go! Zot aka! Rahmat davay! Kal bratana tushi davay, davay, davay! Rahmat, o'laysizga Avroraxon, rahmat. Ayol kishidan podarka ola olmaymiz, yuzimiz bor. Uyat bo'ladi, uyat. Rahmat. Rahmat. Shuncha erkaklar turibdimi? Shuncha erkaklarni o'zi iplaydi. O'laysizga Avroraxon. Lekin rahmat, uyaltirmang meni. Meni hurmat qilsangiz podarka urmang. O'laysizga videoshi qizlardan podarka olishni yoqtirmayman. To'g'risi, meni oriyatim yo'l qo'ymaydi. Hilol opa! Hilol opa! Borlaringa shukr. Meni qilich beylarim meni.
Rahmat. Borlaringiz. Bandit og'a. Assalomu alaykum. Rahmat. Uralamaydi, uralamaydi. Uralamaydi. Zo'ri bo'lsa ursin. Zo'ri bormi? Davrani bo'shatinglar. Meni tog'alarim, meni opalarim nomeradin. Qolgani bekor. Siz eng zo'risiz. Siz kuchingizni his qilyapsizmi? 15 million like bosgan qo'lingizlar dard ko'rmasin. O'zlaringni, kuchlaringni his qilyapsizlarmi? Sardor gangster primoyda qo'llab turgan akalar, opalar eng zo'ri. Uni liboyi tanosin. Liboyi tanosin. Rahmat. Borlaringga shukr. Anzor, do'stim, bitta gap aytaman. Xoh xafa bo'lasan, xoh xafa bo'lmaysan, xohlasang kibr deb qabul qilasan, senga ancha bor hali men bilan o'ynashga urvingni ko'tar. Meni yo'limdan qaytib chiqma, betingga siyib yuboraman.